O'zbekiston quyoshli mamlakat, lekin tekshiruvlar shuni ko'rsatadiki, aholimizning 70-80% vitamin D yetarli emas va siz ham shular qatoriga kirasiz. Vitamin D nomida vitamin so'zi bo'lsa ham, aslida vitamin D bu gormon tuzilishiga ega bo'lgan modda bo'lib, u faqat suyak uchun emas, balki immunitet, kayfiyat, gormonlar muvozanati va hattoki onkologik kasalliklar xavfini oldini olish uchun zarur. Nima uchun quyoshli mamlakatda vitamin D yetishmaydi? Zamonaviy hayot tarzi, yopiq joylarda, ofislarda ishlashimiz, yopiq kiyimlar orqali vitamin D sintezi amalga oshmaydi va eng ko'p uchraydigan holat bu quyoshga qarshi har doim kremlardan foydalanish. Vitamin D yetishmovchilik belgilari birinchi navbatda suyak, mushak bo'g'imlaridagi og'riqlar, ko'p terlash holatlari va kayfiyat tez tushib depressiyaga moyillik holatlari, energiya yo'qligi, doimiy charchoq. Muhim ogohlantirish: vitamin D bu oddiy vitamin D bo'lgani bilan hatto vitamin D dan ham zaharlanishi mumkin va shuning uchun uning miqdorini faqat shifokor belgilaydi. Sizcha vitamin D tahlilini qachon topshirgansiz? Izohlarda yozib qoldiring, birgalikda tahlil qilamiz. Konsultatsiya uchun esa profildagi silka orqali o'ting.